Assalomu alaykum. Guzna Bayzulayho kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga mana shunaqa juda ham mazali bo'lgan pechenyeni tayyorlanish jarayonini ko'rsatib beraman. Kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Mana juda ham mazali bo'lgan pechenyelarimiz pishib chiqdi. Shunaqa juda ham chiroyli bo'lib pishadi. Sochni bo'ladi, yumshoqqina. Choylar bilan ichishga juda ham zo'r pechenye bo'ladi. Yoqgan bo'lsa, like va kommentariy kutib qolaman. Yoqimli ishtaha. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.